Assalomu alaykum, arzon kredit obunachilari. Biza Qurbon hayiti munosabati bilan odamlarga sovg'alashishni boshladik. Video davomida ko'rib borishlaringiz mumkin. Arzon kredit maishiy texnika do'konini bilasizmi? Media Parkmi? Yo'q, arzon kredit. Qarang, sizlarda 3 shans bor. YouTube yoki Telegram yoki Instagram sahifasini obuna bo'lib qolgan bo'lsangiz, sizlarga sovg'a bor. Obuna bo'lmagan. Obuna bo'lmaysizmi? Yo'q. Agar hozir shu yerda obuna bo'lsangiz, sizga sovg'a beramiz. Instagram obuna bo'lgani uchun sizga sovg'a beramiz. Rahmat. Arzon kredit maishiy texnika do'konini bilasizmi? Bernidami? Ava. Yo'q. Agar shu arzon kredit do'konini Instagram yoki Telegram, YouTube platformada obuna bo'lib qolgan bo'lsa, sovg'a berar edik. Ko'ring. Yo'q, bo'lmagan Obuna ekan. bo'lmagan ekansiz. Agar obuna bo'lgan bo'lsangiz, sizga sovg'a berib Bo'lib beradi. qo'ydi qani. Bo'lib qo'ydingizmi? Ava. Bo'lib qo'yganingiz uchun Qurbon hayit munosabati bilan sizga sovg'a beramiz. Men siz arzon kredit tomonidan sovg'a. Bizani kuzatishda davom eting. Rahmat. YouTube, Telegram platformamizga a'zo bo'lib qo'ysangiz, yanada sovg'alar ko'p ega bo'lasiz. Rahmat. Assalomu alaykum bolalar, 1 minut vaqtlaringiz bormi, mumkinmi? Arzon kredit maishiy texnika do'konini bilasizmi? Ya, bildim. Agar shu arzon kredit do'konidan obuna bo'lib qolgan bo'lsangiz, Instagram yoki YouTube, Telegramdan sizga sovg'a beradi. Ya, o'zim. Hozir obuna bo'lsangiz, hozir ham beramiz. Uch platformadan a'zo bo'ldilar. Instagram, YouTube, Telegramdan ham. Shu uchun sizga arzon kredit jamoasi tomonidan sovg'a beramiz. Sog' bo'ling, Qurbon hayitlaringiz bilan kelib turadi. Instagram, Telegram, YouTube ishlatasizmi? Ava. Arzon kredit do'konini bilasizmi? Ya, eshitmagan ekanman. Maishiy texnika do'kon. Agar shularni uchisini ham hozir obuna bo'lib bersangiz, uch Aha. platformadan sizga sovg'a beramiz. Mana uchisini ham obuna bo'lib qoldingiz. Shu uchun sizga arzon kredit jamoasi tomonidan подарка beramiz. Xo'p, rahmat, sog' bo'ling. Arzon kredit maishiy texnika do'konini Instagram yoki Telegram, YouTube platformalarida obuna bo'lib qolgan bo'lsangiz, sizga sovg'a beramiz. Yo'q, obuna bo'lmaydim. Hozir obuna bo'lsangiz, hozir beramiz. Ko'rsatib bering. Obuna bo'ldilar yana Instagramdan. Obuna bo'lganingiz uchun arzon kredit jamoasi tomonidan sizga sovg'a beramiz. Sog' bo'ling, bizani kuzatib borishda davom eting.